Soat nechi bo'pti? Soat bo'ldi, походу. Soat aytmoqchim buzilgan ekan. Do'stim ham chaqirmadi. Oynadan bir qarachi. Kech qoldik. Sen nima darsimni qilganim yo'q, qara. Ha, mayli, hozir. Avvalo, ha, mayli, aytmoqchi. Do'sti, Nima? Daftaringni berib ol, berib berasan-da, ko'chirib olaman. Mana, ol. Suv ich. Men mashinani hozir yoqaman. Ya. Bu yerdaman, ey, bu yerdaman. Ovqatni o'zing to'laysan. Hozir. Oy, Hayda tezroq. Hozir. Senda yutqazamiz. Nima? Man tupurdim senga, e. Senga emas, oddiy yerga. Ot. Nima? Qiziqda nima sen o'zi kech qolding? Siz gapirishim bilan turib yana asabga Ay, kecha 7 soat bo'ldi dars. Shuning uchun telefon o'ynadim, e. Telefon o'ynash shartmi? Nima bu? Sendan so'ramayman. Har doim senda nimadir muammo chiqadi-da. Hozir mashinamni burib qo'yay. Hozir, tak, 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 tak. Bo'pti, sensiz ketaveraman. Ustoz gapiradi. To'xtay. Ay. Hozir, do'stlar, прикол qilib qo'yamiz bunga. Qo'rqma! Ustoz, tegmay, qoch, qoch. Qani, qani? Aldadim. Ey, yo'qolay. Tezroq bu ustozdan gap eshitamiz. Boshqa sinfga aytmoqchi. To'rtinchi etajmi? Yana chiqamiz. Eng tepadagi xona. Bizni oyog'im ham, qornim ham og'rib ketdi. Hech nima. Ya, o'tir. Okey. Siz ketasiz. Assalomu alaykum, ustoz. Kirsak bo'ladimi? Xo'sh, mayli, do'stlar. Xo'sh. Mana qara. Ha. Ustozim, bitta qara, bitta narsa bor mana. Ha, Qo'lga qara. Qani? Sani. Qo'lingga sani qo'l. Ish. Mana qara. Tanaffusda. Mana bu tashqarida oynaga ottamizmi? O'g'irlar keldi deb darsdan qochib ketamiz, ha? Давай. Давай. E, to'xta. Yo'q, yo'q. Tishim kelyapti. Voy. Ustoz, odobga borib kelaylik. Tishim kelyapti. Bo'l. Yo'q. Kallangga sani. Hozir ustoz kelamiz. Ey, hazillashgan bilmayman. Ey, E, man ishondim. Kel, Voy. o'tir. Kel, o'tirchi. Ey, rostdan, rostdan tishim kelyapti. To'xta. Ketdik. Stolni o'g'irlamoqchi edim, qayoqqa Ey, ket shart emas. Kel. Ketavoy. Kir, kir, kir. Qisan. O'tir, tur. Bo'lmaga yo'q. Bo'lmaga bormi o'zi? Mayli. Sassiqni urib qo'yasan. Oy, eshik ochib qo'yaylik. Malika, senga. Uy. Qanday ekan hali? Ha? Mana qara. Kallangga sani. Undan keyin lekin qurol ko'rmasa bo'ladi-da. Ha. Direktor kelyapti. Man ketdim odamga. Ketdi, ketdi. Kallangga Demak, san. hozir to'xta, to'xta, bu yoqqa. Ha, To'xta, eshikdan. To'xtab tur. Eshitib ko'radi hozir eshikdan. Agar nimadir bo'lsa, seni ayblayman. Aha, bo'ldi. Direktor o'tib ketdi. Tez, tez chiq. Qo'limni yuvib olishga ham qo'ymaydi. E, mana qara. Bitta magazin bor ekan, boramizmi? Yur. Ustozga nima deymiz? Hech endi qornim og'ridi, endi 2 soatlar ketadi endi. Endi ko'tda ham 2 soat. Ha, o'zim ishondim. Yur, eshik yop, mashina Eshikni yopmayman. Man hayday. Qayerga bilasanmi? Права lar bo'lmasa ham haydashni bilaman. Ma, Magazinga boraveramizmi? Magazin qayerga bilasan? Lenta degan magazinmi? Ko'k rang. Ana shumi? Ha, Sen man avval. O'tir, o'tir, o'tir. Ha, tamam ekan. Bo'ldi. E, bo'ldi, hayda. Xo'sh. Mana qara. Hozir to'xtab tur. Mana qara. Uf. Ketdik, bolalar. Ey, Buxoro bir qayda, братишка? Ha, man birinchi marta haydayapman, shuni aytsam. Voy. Militsiyani mashinani O'ngga bir marta yuraverdi. O'ngga burasan, yo'l chiqqan. O'ngga, o'ngga, o'ngga. Buyog'imi? Ha, o'ngga. Bu buyoq chapku. Endi farqi bor, ye. Chap bilan o'yinda bilmaysan, maktabga qanday o'qiysan? Mana, mana. А похуй. Парковка qilib olamiz. Nima? Nima ochib olding? Sen uni Hech kim e'tibor bermaydi, qo'rqma. Tutuv shu ekan. Odam ham bor ekan. Telefon pashida turibdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, biroz? Xo'sh, bu karangim do'stlar ochib ketdi. Sen hech nimani eshitmading, tushundingmi? Qara, suv olamizmi? Nima olamizmi? Suv olamiz. Sabzero olamizmi, sabzero? Olmami? Olma sabzi. Lekin sabzini yaxshi ko'rmayman. Kola yo'qmi? Kola. Olmay olamiz. Olma ol. O'zim beraman. Olmay ol. Sen olmay ol. Sen olib tur. Bolalar usta buyoqqa. Tezroq narsani ol. Yolg'onchi gapiryapman. Olganni buyoqqa. Bo'ldi, bo'ldi. Ishni oldi endi. Ana shu. Okada. Pul ko'paga qolamizmi? Qanday bo'lar ekan? Piknik. O'yinchoq. Balandroq. Pistoleting bor-ku. Pullarni chiqar. Aka, siz hech nimani eshitmadingiz. Endi pullarni chiqardi. Putingdan darcha ochib qo'yaman. Hamma pulini ol. Давай. Olaver. Men ungacha moshinada olib kelib turaman. Sen uni qilaver. Agar bilsa bir aytsang, putingni parpala qilaman. Xo'sh. Qo'rqma, narsalarni olib qo'yganman. Hozir bir sekund gapim bor. Sen чё-то tushunmading. Do'stlar, bu mashina qanday haydalaydi? Iblis tomonga ketib qoldi. Oh my God. Hozir telefonga gapirchi. Alo. Do'sti. Qulog'ini tut. Давай. Ichkarida muammo paydo Bilsa bo'ldi. bor, bilsa kalla. Otib qo'ydim. To'g'ri sani. Qachon ko'z oynagingni bilasanmi o'zi? Qanday shu bilan ko'rib berasan, e? Qoch bilsa xona borib bu yoqqa. Hamma o'z o'ziga. Ayjim, qara, man haydada. Hamma hayda. Tutding mashinani. Tutding. Qo'rqma. Hayda olasan. Manga farq yo'q. Biz kelyapti. Bankda ham umr olmadik endi. O'tir. Mashinam bor-ku, mashinani yetib bor menga. Tezroq hayda. Baqirma, o'chirma, ya. Xo'sh, mayli do'stlar, unga prank qilmoqchiman bitta. Siz qayerga borasiz? Eshikni nima ochasan, e? U taraf bo'lmaydi. Eshikni ham ochib ketyapti bu. Tak. Eshik ochiq-ku, nima ochib ketyapsan? Jimay Do'stlar, prank bo'ldi unga hozir. Ha, qara, mana bitta joy bor-da. Ha, Mana shu bilolmayman, mana kafe. Bir tekinga o'tirib olamizmi? Давай. Tushdi mashina kirib bemalol. Uf. Давай. Qaysi eshiklari ham yo'q bo'lardi. Ha, bu yoq ekanda. McDonald'sga nima olamiz? Xo'sh. Nobek, Ha, mana sen kiraver. Iya, bu yerda hech kim yo'q-ku. Qani? Ha, bu yoqqa, iya. Ha, odamlar Shamol bo'lyaptimi deymanda. Ikkita odam bor ekan, mayli, o'tiraverlar bemalol. Qayerga o'tiramiz? Odam bor yoqqa. Qani nima eshityapti ekan? Qulog'ida. Nima eshitdi? Nima eshitdi? Nima Yur edi? Orqamdan. Stolni ustidan yurishmasdi. Xo'sh. Daray. Manga qara, man hozir kelamanda, ovqat olib kelaman. Mana uni borku, mana pullar senga. Cho'z, давай. $20 qarzing bor. Lekin bir tomondan o'ldirib qo'yganim yomon bo'ldi-da. Nima yeysan? E, nima? Ha, Ungacha sen narsa olib tur, men tort bilan gaplashib o'tiraman. Sen Do'stlar, bu yaramas ham ketdi. Ha. Nihoyat tort yeyish mumkin. Tortni yeb qo'yaman hammasini. Yo'q, menga ham Kimnidir ovozi chiqdimi? Yo'q, manga ham qoldirdi. Ha, mayli. Osh bo'lsin. To'ta, kimdir telefon qilyapti. Xo'sh. Ya, nima? Ha, muammo bor ekan. Ah. Siz shu yoqqa o'tirib turibmi? Yo'qolib ketsang ko'rasan, oyingga aytib beraman. Mayli. Ichkari o'tirib tur. Of, ungacha do'stlar bo'yincha uxlab turaman. Nubik. Oh, Nubik. Nubik. voh. Nubik. Ye. Baland gapirmasdan o'l. Men hozir boraman. Uf, Tashqari kim chiqib tur. bo'pti? Uf. Tashqari chiqib tur. Ey, telefonni o'chir. E. Xo'sh. Uf, what the fuck? Kel, man. Bitta savolim bor edi. Xo'sh. Bu nima moshina? BMW mashina. Bilmayman, shuni. Hozir qayerga boramiz hozir? Hozir sen aytmagin-da, shuni 600 ming dollarga oldim deb. BMW narxini bilakansan. Yolg'onga san kattarog'idan ol dedim-ku senga. Nima qilay, ha, man unaqa mashinalarni Jim turib, radar bor. Militsiyalar eshitadi hozir. Eshitmaydi. E, sen nima buncha sekin haydaysan? Tushdi voy. Jam. Men hozir senga ko'rsatib qo'yaman qanday haydashni. Maktab ikkinchi bo'lib ketgan ekan, maktabga qanday boramiz endi? Aytyapman-ku, bekor shunda o'maramiz deding sen. Sen aytding. Men tushdim, e. Sen aytding. Tushdimmi? E, men Uyga ketmoqchiman. Uyga boramiz-ku men. Ha, nima aytmaysan, a? Ha, moshinada haydashni senga kim o'rgatgan? Yo'q, Yo'q. uyga boramiz desam o'yinga. Menga Pepe, farqi yo'q. Ey, bu yoq to'xta, ey, блин. E, poq qo'y menga. O'ting, ko'tingni qisib, ey. Ha, seni bosib ketishimga sal qoldi. Shunday ochib ketadi. Haydori. Oynasini sindirasan hozir. Bu oddiy mashina emas-ku. Tush. Ha, o'xshamaydi oddiy mashina o'zi. Qani BMW? Kamroq gapir, uyqum kelib ketdi. Hech nima yeyolmadim. Заказ qilolmadim. Bitta tort bilan Manga yuribman. qarab yoqdinglar. Qayerda? To'g'ri, ha. Uf, tezroq bo'l. E, manga qara. Ha. Короче, mani bitta muammo bu, man izlashyapti, shuning uchun man san uyingga yashab turaman, xo'pmi? Bitta gaplashib olay. Xo'sh, do'stlar, bitta do'stim men bilan eshitmoqchi, yashamoqchi. Lekin menda приставка lar, YouTube'im bor. YouTube kanalim bor. Pulimni ko'pligini bilib qolsa, hamma narsani olib ber deb qo'ymaydi. Man sendan ko'p pulim bor. E, xo'sh, mayli do'stlar, hozir. Sen hech nimani eshitmading, tushundingmi? Eshitdim. Короче, uyingga yotib qolaman, yur. Yur. Yur bu yoqqa. E, E, tez tez kelgan ekansan-ku sen. Bu yoqqa, ey. Boshqa uyga olib bormoqchi edim, sani ushlab olish uchun. Ha, mayli. Uf, nima muncha hech kim uxlamaydi, soat 7-da. E, qayerdasan? Tezga. Bolalar bu ham. Och eshikni. E, uchinchi etajga borib tur. Uchinchi etajda mani uyim. Yoqaman. Uf. Xo'sh, mayli, televizor ko'raman. E, ha, mayli, aytmoqchi, televizor buziluvdi. Do'stlar, bu yaramasdan. O, uni chiqib qo'yaman uxlaguncha. Eshikda o'tirma. Ko'zing tug'im yaramas. Hozir do'stlar. Uxlar bo'ldi. Ah. Ay, Kravatini buzib qo'yaman kechasi bilan. Qayerqa bo'lsa bu ham. Mayli do'stlar, nimadir bo'lsa ham endi poxoy. Buni narsalarni solib qo'ymabdimi? Bu yoqqa solib qo'yamiz, ko'rmagunicha. Bu ham yaramasin ketmaydi. Uyg'on kalla. Ey kalla, tortib yeb bo'laman u uxlaguncha. Buxonga bor ekan, yeb qo'yaman. Ikkovini ham. Buni sen qilding deyman. Eshitib qoladi, eshitib qoladi, eshitib qoladi. Mayli do'stlar. Uyg'on! Ay, kallang sani uyg'on. Ha, mayli. Uf, qanaqadir tush ko'ryapti. Xo'sh, mayli do'stlar. Uf, buxonga tugamabdi. Mayli, po'q qo'y. Mana bu bor. Do'st qani? Uyda ham свет i yo'q. Uf, mayli, yaxshisi uxlayman. Bugun yakshanba. Do'sti. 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 Ah! Sizlar bilan men Reder bo'ldim. Hammaga xayr, ko'rishguncha.